Dadajon, keliningizni olib keldim. San bu uyga nimaga kelding? Boshqa qadamingni bosma deganmidi mani uyimga? Abrorjon, iltimos, o'zingizni bosing. O'rtada farzandinglar bor. Hech bo'lmasa bolani o'ylang. Uni ustiga ovsinim hamma qilgan ishlaridan pushaymon. Iltimos, uni kechiring. Baraka toping, kelin. Abrorjon, endi kelinni kechira qolsang ham. Mayli. Sizlarni hurmatinglar kechiraman. Lekin bundan buyog'iga qadamingni o'ylab bosasan. Oyingga ham gap tashishni to'xtatasan. Tushundingmi? Xo'p, dadasi, boshqa takrorlanmaydi. Gulchehra opa, siz ham meni kechiring. Sizni yaxshiligingizni bilmagan ekanman. Bu yog'iga umuman yolg'on gapirmayman. Tavba qildim. Albatta kechirdim. Menga sizlar baxtli bo'lsanglar bo'lgani. Unda bugun yarash oshini yerkanmiz-da, uka. Albatta. Qani, bir ko'ringchi. Toy bolani. Rosa shirin, o'zingizga o'xshaydi. Bo'lmasa men osh harakatini qila qolay. Ha, Lola, men sizga yordam beraman. Ketdik. Yuring. Voy polvonim, polvon bolam, polvon bolam. Ay, ko'z tegma.